assalomu alaykum hurmatli youtube kanalimiz kuzatuvchilari sizlar bilan kamina humoyo nurinov men turgan manzil hozir navoiy viloyati xatirchi tumanida aynan esa sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan bir foydali bir biznesimiz bu har doimgidek o'sha chuvalchang ya'ni kaliforniya qizil chuvalchanglar orqali uh, boqiladigan hamda o'sha ozroq chuvalchang biznesi bilan shug'ullanayotgan akallar bilan ma'lumot olamiz hamda bu biznesning foyda va zararlari haqida qisqa va sizga to'liqroq ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz albatta videolarimizna layk like tugmalarini bosib kanalimizda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmasangiz bo'ldi biz boshladik mana aziz obunachilar hozir bu ko'rib turgan adashmasam to'rtta joyda tayyor bioraktorlar bora bioraktorlarda hozir kaliforniya qizil chu'valchangi yetishtirilmoqda endi oldimizda qish mavsumlari boshlanyapti hozir qish mavsumiga qanaqa choralar ko'riladi qanaqa tayyorgarliklar bo'ladi hozir qish bo'lsa ham o'sha biznesni chuvalchang olib boqsa bo'ladimi shu haqida ham ozroq ma'lumot olamiz assalomu alaykum akmal aka yaxshimisiz sog'ligingiz yaxshimi okay. bizneslar bilan charchamayapsizlarmi okay. bu haqida ozroq ma'lumot berib o'tsangiz endi oldimizda qish mavsumi kelyapti qanaqa chora tadbirlar ko'rishimiz kerak hozir bu biznesga endi chuvalchang boqishga assalomu alaykum, alaykumkuzatuvchilari men navoiy viloyati qatirchi tumani byonqol mahallasi olmazor qishlog'idan akramov Akmal, kaliforniya chuvolchanglar biznesi bilan shug'ullanaman do'stlar hozirgi nimamiz endi bundan bar'i qish kaliforniyani chuvalchanglari juda ko'p odamlar so'rayapti bu qishni kuni muzlab qolmaydimi degan savollar tushyapti yo'q do'stlar qishni kuni muzlab qolmaydi qishni kuni mana bu nurlarni sal yuqoriroq qilamiz yuqoriroq qilganimiz sababi misol uchun qishni kuni muzlab qolsa chuvalchanglar tagida yuradi havo isigandan keyin yana tepaga chiqib shu bilan anavqa qiib yuraveradi bu chuvalchinglarimiz havo issa yana tepaga chiqib yuraveradi hech qanday buni khi, qiyinchiligi yo'q mana hozir ham quruv tushgan mana quruv tushgan hozir osta kam ustida и e, keyin yana bir foydali tarafi mana samonni solsangiz samon ham har holda saqlaydi issiq issiqlik saqlaydi shuning uchun yuzada yuradi hech qanday qiyinchilik joyi yo'q mana hozir to'rt yuz kvadrat bioraktor qilganmiz mana hamma joyda chuvalchanglari bor man to'rt yuz kvadrat bioraktorimiz hozir bu sizlarda mavjud tayyor chuvalchanglar hozir qancha nechi kvadrati tashkil qilyapti hozir bizada ikki yuz ellik kvadrat bioraktorimiz bor hozir shu hozir shu ikki yuz ellik kvadrat bioraktorimizni zichliklari zo'r <laughs> m shu ikki yuz ellik kvadratda endi bu aka hozir <laughs> mana shu qish mavsumiga ham ozroq ma'lumotlarni oldik bu hozir <laughs> bu buyoqda <laughs> turganlari bu ustida nega samoni yo'q buni buni samoni yo'qligi sababi hozir bu samoni yo'qlarida chuvalchanglarimiz yaqinda tashalgan ularga yaqindatashagan bularida zichliklari zo'r buni bu ustida somon tashalganlarni zichliklari zo'r shuning uchun bularimizga somon tashlab qo'yibmiz aziz obunachilar hozir ko'ryapsizlar o'zi tayyor mana shu bo'lganligi yerdan qariyb balandligi hozir ellik <imitli> santimetrlar atrofida bo'lyapti bu Bo, tayyor bioreaktorda solingan ya'ni o'g'itni o'zi qish mavsumiga o'sha qalin tashlanishii ham yana bir sababi o'sha yoz mavsumi yaqinlashganligi sari bu chuvalchanglar yuzaga chiqishni boshlaydi chunki havo issiq bo'lsa yuzaga chiqib nima qiladi havo salqinlashgan sari chuvalchanglar tobora yerni tagiga kirib hozir ketishni boshlagan e'tibor bergan bo'lsangizlar ham hozir bir ustidagi nimalarda chuvalchang umuman olmaysiz. hamma chuvalchang hozir pastki qismlarda o'sha yeb oziqlanib sizga tayyor begi ishlab bermoqda hozir aka endi ozroq buni narx navosiga qiziqsak qanchalar atrofida sotyapsizlar endi hozir bir yarim milliondan deyapmiz endi telefon qilsangiz narxlarni kelishib agar nima qilsangiz xohlagan o'n ikki viloyatga yetkazib beramiz zakaz bersangiz o'n ikki viloyatga доставка endi huz <mimus> obunachilarga qancha chegirma berasiz endi bizni kanaldan ko'ravchilar telefon qilsa sizga endi beramiz aka kelishgan holda gaplashaveramiz telefon qilsin. aziz obunachilar hozir taxminan adashmasam bir 4-5 oylar oldin bu joydan ya, biz oldin birinchi video syomkaari taqdim qilganimizda qariyb mana shu şu... hmoyu obunachilarining dastlabki 10 kishiga birga bir miqdorda chegirmalar berilgan ya'ni 10 kvadrat olsangiz yana plus 10 kvadrat miqdorda qo'shib berilgandi endi xudo xohlasa qana shu chegirmalarni kutib qolamiz obunachilarimizga ancha hozir bizneslaringiz ham turib, xudo xohlasa kvadrat metrlari o'sha hozirgi kelganimizga qaraganda ham ancha kattarib qolibdi bu albatta mehnatni samarasi mana ko'ryapsizlar o'zi olti oy o'sha sakkiz oy ichida boshida qancha bilan boshlagansizlar boshida yetti kvadrat bilan boshlagan edik yetti kvadrat bilan boshlangan biznes hozir qariyb to'rt yuz kvadrat bo'ldi to'rt yuz kvadrat bo'ldi endi qancha vaqt muddatda shu darajagacha yetib keldi yanvardami olib kelgandik yo'q yanvar emas fevralda olib kelgan edik hozir fevral mart aprel may iyun iyun avgust sentabr, oktyabr noyabr oylarida shuncha bo'ldi. endi bir risni ko'rsatib <laughs> o'tsak ovchrga hozir qish bo'lganligi sababli barlar mana qish bo'lganli sababli yuzida ham bitta ikkitalar bor ekan mana mayda bu tuxum qo'yib tashlagan tuxumlari ham bormi g'ij g'i mana qarang ko'rishimiz mumkin ihliklari ancha yaxshi oluvchilar bemalol baraka topadi xudo xohlasa o'n ikki viloyat bo'yicha dоstavkalar bor tuumlar qarangan shunday tuxumlarni qo'yganman <Gülüş> Aa, bu muzlagan bo'lsa ham chuvalchanga zarari yo'q buni muzlagan bo'lsa ham mana ishlayapti bular hali unday sovugani yo'q yerlarimiz lekin mana umuman mana olmay mana bolalar tuxum qo'ygan bolalari ham bor aziz obunachilar shu biznes bilan shug'ullanayotgan akalarimizni telefon raqamlarini qoldirib ketamiz mabodo sizlarda ham hamkorlik qilaman deyuvchilar bo'lsa albatta bemalol aloqaga chiqib ko'raverasizlar доstavkа aytilganidek o'n o'n ikki it, viloyatgacha bemalol yetkazib beriladi o'sha kvadrat metrlari bizni obunachilarga bir million so'mdan aka ho'p bo'ldi bir million so'mdan qilib berasiz mayli ya'ni uch kvadrat olsa qo'shimcha yana bir kvadrat miqdorda ham kelishilgan holat hurmatli aziz obunachilar bgo qanaqa go'nglardan qilinadi deyuvchi savollar bo'lsa marhamat hozir ko'rib turganingiz qo'y nurisi ya'ni qo'y go'ngidan qo'y go'ngi hozir bg uchun tayyorlanyapti ya'ni soddaroq tilda aytganda yoilyapti yovlib bu tayyor holatga kelgandan so'ng o'sha mana eritilib yomg'ir chovalchanglariga solish jarayonlari keyinroq boshlanadi otni go'ngidan yoki yana uh har xil tovuq go'nglaridan ham bemalol foydalanib mana shunday holatlarda solsangiz bo'ladi o'sha tovuq go'ngi barchamizga ma'lum ozroq kuchliroq go'nglardan sanaladi buni ham xuddi shu atrofda o'sha yuvilgan holatlarida bemalol ishlanib qayta ishlanib chuvalchanglarga solish jarayonlariga bemalol mana shunaqa holatda tayyorlab solsangizlar bo'laveradi bemalol hop aziz obunachilar shuning bilan maniki b haqida videolarimizni o'z nihoyasiga yakunlasak ham bo'ladi banan yashikda olmoqchilar bo'lsa albatta xohlovchilarga banan yashikda xohlovchilarga esa albatta o'sha plastmassa qora yashiklarda bemalol yetkazib beriladi sizlar bilan kamina himoya norinov bo'ldi sog' bo'linglar salomat bo'linglar